Assalomu alaykum hammaga. Xo'sh, videoni boshlashdan oldin sizlarga iltimosimiz bor. Mehnatni qadrlash uchun yoki bizni bir поддержка qilmoqchi bo'lsangiz, videoga layk bosib, obuna bo'lish tugmachasini bosib qo'yishni so'rab qolamiz. Xo'sh, bugungi videoda siz bilan biz Payme ilovasidagi yangi funksiya, ya'ni do'stingizga Payme Plus obunasini taklif qiling funksiyasi orqali qanday qilib bonus olishni o'rganamiz. Xo'sh, birinchi navbatda ссылка orqali kirib olamiz Payme ilovasiga. Albatta, kirish bu ссылка bilan kirganingizda sizdan ro'yxatdan o'tishni so'raydi. Muhimi, ishonchli davlat banki bu. Bemalol kirib, ro'yxatdan o'tib, keyin Payme Plus ilovasiga tekin obuna bo'lishingiz mumkin. Mana, kirdik. Xo'sh, siz albatta ro'yxatdan o'tib, keyin kirasiz. Muhimi, ishonchli ilova. Hammasi ishonchli. Xo'sh. Payme ilovasiga kirib olganimizdan keyin tepada, yuqorida, chap tarafda mana profilingizga o'tib olamiz. Mana MG meniki, mana professor Murodov. Shu yerga o'tib olgandan keyin mana pensiyani rasmi bor. 500 ming so'm Payme Plusni tavsiya qilganingiz uchun bonus. Shu yerga kiramiz. Bu yerga kirganimizdan so'ng do'stingizga Payme Plus obunasini taklif qiling. Har bir do'st uchun 50 ming so'm. 30 kunlik bepul obuna. Hammasi tekin. Shunchaki do'stingizni taklif qilasiz va do'stingiz kirib Payme Plus ilovasiga obuna bo'lsa, sizga 50 ming so'm tushadi hisobingizga. Mana bu yerda taklif obunasidan nusxa olamiz. Uzr. Keyin do'stlarimizga yuboramiz. Yoki bemalol do'stingiz bilan birgalikda taklif havolasi orqali kirib, bemalol o'tib bonus olishingiz mumkin. O'sha do'stingiz o'tganidan keyin kirib, shu sizning havolangiz orqali kirib ro'yxatdan o'tgandan so'ng, shuni yonida mana Payme Plus degan funksiyasi bor. Shu yerga kirib, обязательно 100% ana shu yerga kirib, eng pastga tushirib, mana eng pastda obuna bo'lish, ya'ni Payme Plusga obuna bo'lish tugmasi chiqib turadi. Shuni bosish shart. Mana biz obuna bo'lganmiz. Obunani bekor qilishni bosib, boshqatdan obuna bo'lamiz sizlarga ko'rsatish uchun. Mana. Men o'zi oldin obuna bo'lgandim. Mana, qaytib obuna bo'lamiz. Obunani davom ettirish. Ana shuni bossagina do'stingiz, mana shunchaki borib hisobingizga pul tushadi, 50 ming so'm. Boshqa hech qanday ishonchsiz yoki bir skamlik joylari yo'q. Hammasi o'z joyida. Hammaga rahmat. Agar video yoqqan bo'lsa, layk va подписаться tugmalarini bosib qo'yamiz поддержка qilish uchun. Akkaunt yangi, albatta yangi yangi narsalarni sizlar bilan birga o'rganib, bo'lishib boramiz. Muhimi, biz bilan halol va tez pul topish yo'llarini o'rganib olishingiz mumkin. Rahmat hammaga. Xayr.